O'z avtosanoat raisi Shavkat Umurzoqov 2019-yilda O'zbekistonda ishlab chiqariluvchi mashinalar narxini 9%ga tushirishga va'da bergandi. Biroq 2020-yilga kelib, O'zavto Motors narxlarini 20%gacha ko'tardi. Shavkat Umurzoqov nima uchun va'dasida turmadi? Yo'q, bu savolingizga umuman вообще без комментариев, как говорится. O'zbekistonda yengil avtomobil ishlab chiqaruvchi yagona zavod O'zavto Motors 3-martdan boshlab avtomobillar narxini oshirganini ma'lum qildi. Mashinalar o'rtacha 15% qimmatlagan. Eng ko'p 20 va 21%gacha Spark, Nexia va Damaslarning narxi oshgan. O'zavto sanoat va O'zavto Motors narx oshishiga hozircha rasman izoh bergani yo'q. O'zavto sanoat raisi Shavkat Umurzoqov 2018-yil avtomobil narxlari o'rtacha 14%ga oshirilishi ma'lum qilinganidan so'ng bergan intervyusida 2019-yili mashina narxini 9%ga tushirishni va'da qilgandi. Yil oxirigacha butlovchi qismlarning narxi 20%ga tushirilsa, avtomobil narxini 9%ga tushirishga erishamiz. Sizga va'da qilib aytamanki, keyingi yil avtomashinalar narxi albatta tushadi degandi Shavkat Umurzoqov. BBC O'zavtosanoat aksionerlik jamiyati matbuot xizmati rahbari Zumrad Shojalilova bilan bog'lanib, Shavkat Umurzoqov nega va'dasida turmadi deb so'radi. Yo'q, bu savolingizga umuman вообще без комментариев, как говорится. Biz hali relizam chiqarganimiz yo'qmiz. Bir reliz chiqqanda shu hamma savollarga javob bilasiz-da. Saytimiz kuzatib turing. Ya'ni u yerda nima uchun Shavkat Umurzoqov va'dasini bajara olmaganligi to'g'risida izoh beriladimi? Birinchidan va'da bajarmaganligini u hali 100% emas. Siz просто ozgina aniqroq analiz qilsangiz, masalan, dollar kursi oshgan, shu dollarga nima qilsangiz, shu so'mdagi narxlar. Va'da vaqti, по-моему, 30%ga narxi tushgandir. Ya'ni mashinalar narxi tushganmi? O'zavto mashinalar qachon tushgan? Yo'q. Shu 2018-yilda dollar kursi qancha bo'lsa, shunga nima razilik qilsangiz, u dollarda qancha chiqadi, masalan. Lekin odamlar dollarda mashina olmaydi-ku, ular so'mda ishlaydi-ku O'zbekistonda odamlar. Nima farq bor? U nimalar eksport bo'lsa. Ya'ni odamlar dollarda maosh olmaydi-ku, odamlar oddiy odamlar so'mda maosh oladi. Xo'p, shu savollaringizga hammasiga relizda biz nima javoblarni beramiz? Kuzatib turing, bugun chiqish kerak. Dollar narxi o'sishi bilan solishtirganda mashinalar narxi rostdan ham tushganmi? Narxlar oshishidan 3 kun oldin 6-mart kuni Telegramdagi Davletov uz kanalida 2017-yil sentyabr oyidan tariflarning o'sishi degan rus tilida infografika chiqarildi. Unda O'zavtosanoat matbuot kotibining BBC'ga narxlar oshmagani, balki 30%gacha tushganini isbotlashga harakat qilib keltirgan dollar kursi misolini ko'rish mumkin. Masalan, AQSh dollari kursi 34%dan ortiqroq o'sgan bo'lsa, inomarkalar qiymati salkam 30%ga oshdi. Taqqoslaydigan bo'lsak, 2017-yildan buyon Chevrolet, Spark, Nexia va Cobalt umuman oshirilmagan deb yozadi Davletovuz. Bloger keltirgan infografikada 1 dollar bahosi 2017-yil sentyabrda 7067 so'm bo'lganini, 2,5 yil ichida u 34.4%ga oshganini ko'rish mumkin. Biroq Davletov uz kanalining 2017-yil 22-sentyabrda Markaziy bank xabariga tayanib keltirgan dollar kursini infografikadan boshqacha ekanligini ko'rish mumkin. O'shanda bloger AQSh dollarining valyuta birjasidagi kursi 3 so'mga qimmatlagani va 80069 so'mni tashkil qilganini yozgan. 2,5 yil ichida so'm Davletov va O'zavtosanoat matbuot kotibi aytayotganidek 34%ga emas, balki 17%ga qadrsizlandi. BBC O'zbekistonda monopoliyaga qarshi kurashish qo'mitasi bilan bog'lanib, narxlar oshishiga munosabat bildirishni so'radi. Qo'mita matbuot xizmati ushbu masala o'rganilayotganini aniqlashgach izoh berilishini ma'lum qildi. Ijtimoiy tarmoqdagilar monopolist tomonidan mashinalar narxining oshirilishini keskin norozilik bilan kutib oldi. Yana qachondir mashinga pul yig'sam, inomarka olaman. Avtosanoatlaring boshlaringda qolsin deb yozdi Twitter foydalanuvchisi. Tarmoq foydalanuvchilarini oddiy odamlar ko'proq sotib oladigan Damas, Spark va Nexia kabi mashinalarning narxi boshqa qimmat mashinalarga nisbatan ko'proq oshirilgani ham tashvishga solgan. Rossiyada ishlayotgan xolavachcham Damas olmoqchi edi. 60 million puli bor edi. 4 millionni yuborguncha Damasning narxi 78 million bo'libdi. Endi u 4 million o'rniga 18 million pul ishlab topishi kerak.
Mana sizga avtosanoatimiz deydi yana bir Twitterchi. Foydalanuvchilar orasida UzAuto Motors mashinalarini boykot qilish chaqiriqlari ham bo'lgan. Keling, birlashaylik. UzAuto Motors degan baloga qarshi birga kurashaylik. Yarim yil mashina sotib olmaylik. Kompaniya narxni tushirishga majbur bo'ladi. Bir yil sotib olmasak, bankrot bo'ladi. Kelajak avlod uchun shu baloni yo'q qilaylik. Butun dunyo ustimizdan kulishga yo'l qo'ymaylik deydi Marik Ismail ismli Facebook foydalanuvchisi. Prezident Shavkat Mirziyoyev 2018-yil may oyida Asakadagi avtomobil zavodini tanqid qilgandi. U GM O'zbekistonni hech kimga foydasi yo'q zavodligini aytgan. Bunday zavoddan 10 ta qilsa foydasi bor, raqobat bo'lardi. Bu mashina zavod uchun o'tgan 27 yil ichida juda ko'p imtiyozlar berildi. Soliqdan ozod qilingan, lokalizatsiya kam qilyapti. Bu zavod aholini yangi ish o'rinlari bilan ta'minlab bermaydi degan Shavkat Mirziyoyev. O'zbekistonda chetdan mashina olib kirishni istovchilar uchun bojxona narxlari keskin ko'tarib qo'yilgan. Natijada xorij mashinasi fuqarolar tomonidan O'zbekistonga import qilinsa kamida 2 barobar qimmatlaydi. Aholi UzAuto Motors mashinalarini sotib olishga majbur ekanligi aytiladi.